Xitoy вообще kurtkalar bor yo'g'i 99 ming so'mdan ekan. Assalomu alaykum, azizlar. Biz Namangan shahri Nurobod dahasida joylashgan Obod savdo uyidamiz. Bu yerda mega aksiyaga start berildi. Hozir yaqindan tanishtiramiz. Obod savdo uyida juda ham ajoyib aksiya, ya'ni do'konimizda Xitoy davlatidan keltirilgan jinsi shimlar ko'ryapsizlar. Bu shimlarimizni atiga 30 ming so'mdan tanlab olishingiz mumkin. To'g'ri eshitdingiz. Bor yo'g'i 30 mingdan mana shunday jins shimlari siz uchun taqdim etiladi. Qish faslida maza qilib kiyish uchun mana bunday qalingina двойка larimiz bor. Двойка larimiz narxi juda qulay. 80 ming so'mdan mana shu двойка ni xarid qilish mumkin. Ana endi do'konimizni bu tarafida shim shalvarlar bor. Keng assortimentdagi shim shalvarlarimiz 1 kilogrammi 80 ming so'mdan to'g'ri keladi. Ya'ni bir donasi 40 ming, 44 ming atrofida chiqar ekan. Xullas, 44 ming so'mdan mana shunday shim shalvarlar siz uchun taqdim etiladi. Do'konimiz aynan shu bo'limida keng assortimentda Xitoy davlatidan keltirilgan фабричный kurtkalarimiz bor. Bular bor yo'g'i 99 ming so'mdan mega chegirmada xarid qilish mumkin. Qizlar va ayollar uchun mo'ljallangan opa singillarimizga mana bunday uzungina капюшонка li nimchalarimizga e'tibor qaratamiz. Keng assortimentdagi nimchalarimiz bor yo'g'i 30 ming so'mdan taqdim etiladi. Obod do'kondagi narxlar bizni ham hayratga solyapti. Xullas, keng assortimentdagi oyoq kiyimlar bor ekan. Ichi mexli, mexsiz xohlaganingizni atiga 50 ming so'mdan shu tomondan tanlab olishingiz mumkin. Yog'i sovuq kunlarda ichi mexli qalingina mana bunday oyoq kiyimga ehtiyojimiz tushadi. Farzandlaringizni oyog'i qalin bo'lishi uchun bolajonlar va o'smirim yoshdagi, ya'ni подростковый размер dagi mana bunday oyoq kiyimlarimizni atiga 20 ming so'mdan tanlab olishingiz mumkin. Obod do'konida nafaqat kilogrammlik, balki donali aksiyadagi tovarlar, undan tashqari ham tovarlarimiz bor. Erkaklar, ayollar, bolajonlar uchun mo'ljallangan bu tomondagi tovarlarimizni ham xarid qilish imkoniga egasiz. Muhim, narxlar juda ham qulay. Mana, azizlar, Obod savdo uyidagi aksiya bilan yaqindan tanishib oldingiz. Asosiysi, kilolab va donalab tovarlarimizni arzon, hamyonbop narxlarda xarid qilishga shoshiling va ulgurib qoling. Manzilimiz: Namangan shahri, Nurobod dahasi, Obod savdo uyida biz sizni kutamiz. Murojaat uchun quyidagi raqamga qo'ng'iroq amalga oshiring.